Guliston shahar elektr tarmoqlari korxonasi boshlig'i 2023-yilning may oyidan 2024-yilning may oyiga qadar ushbu korxonada elektr energiyasi oqimini hisobga olish va nazorat qilish muhandisi vazifasida ishlab kelib, savdo faoliyatini olib borishga ixtisoslashgan mas'uliyati cheklangan jamiyatning elektr energiyasidan 202 million 500 ming so'mlik qarzdorligini tanishlari orqali hisobdan chiqartirib berish evaziga 90 million so'm talab qiladi. U 2023-yilning iyun-dekabr oylari davomida tadbirkordan jami 78 million so'm oladi. Ammo va'dasini ustidan chiqa olmasdan, ya'ni qarzdorlikni bazadan o'chirtira olmasdan, barcha olgan pullaridan dastlabki 3 million so'mni uchinchi shaxs orqali qaytarib bergan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati va Bosh prokuratura huzuridagi departament xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Toshkent viloyatida faoliyat yurituvchi xususiy korxona rahbari o'zining mansabdor tanishlari orqali Davlatobod tumanida barpo etilayotgan yangi Namangan shaharchasini ichimlik suvi bilan ta'minlash uchun Kosonsoy shahridagi suv tozalash inshootini rekonstruksiya qilish loyihasini tender savdolarida yutib berishi evaziga tadbirkordan 4 milliard so'm talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda u oldindan 30 ming AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Tergovga qadar tekshiruv davomida Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanidagi chorvachilikka ixtisoslashgan fermer xo'jalik rahbari ushbu noqonuniy ishga aloqador ekanligi aniqlanib, protsessual tartibda ushlandi. Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmatining kiber xavfsizlik bo'linmasi katta tezkor xodimi Karmana tumanida yashovchi fuqaroning plastik kartasidan 62 million so'm pul mablag'ini noqonuniy yechib olgan shaxslarni aniqlab berish evaziga 600 AQSh dollari talab qiladi. Bunday holatlarni fosh etish katta tezkor xodimning bevosita xizmat vazifasiga kirsa-da, u jabrlanuvchidan so'ralgan pul mablag'ini olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati va Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Sirdaryo viloyatida kuzatilgan holatda Yangiyer shahar Ichki ishlar bo'limining jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya guruhi katta inspektori probatsiya nazoratida turgan. Joriy yilning fevral oyida sud hukmiga asosan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B bandi bilan aybli deb topilib, axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlangan shaxsni jazoni Yangiyer shahrida o'tamaslik, Toshkent shahrida erkin tadbirkorlik faoliyatini olib borishi uchun yordam berish, yashash manzilini tekshirmaslik hamda chora ko'rmaslik evaziga Yangiyer shahridan 2 xonali uyni sotib olib, uning nomiga rasmiylashtirib berishini hamda 500 AQSh dollari miqdorida pul mablag'i talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan prokuratura va ichki ishlar organlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda katta inspektor 400 AQSh dollari hamda 1 million 260 ming so'mni o'z xizmat xonasida olgan vaqtida ushlandi. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan.